Sof Akademi Okul Markazımızda Ramazon oyiga katta skitlarni e'lon qildik. Agar siz O'zbekistonda bo'lsangiz, Uzun va Wildberries kurslarda, Rossiyada bo'lsangiz, Ozon va Wildberries kurslarda bizni kursimizda o'qib, biznes sirlarini o'rganishingiz mumkin va O'zbekistondan, Qirg'izistondan hamda Xitoydan olingan optim tovarlardan foydalanib, biznesingizni yuritishingiz mumkin bo'ladi. Xitoyda bizni jamoamiz a'zosi bor va zavodni o'ziga borib, Xitoy tilida gaplashib, eng arzon narxlarda Rossiyaga ham, O'zbekistonga ham tovar jo'natib berish imkoni bor va arzon narxda tovar olib, ko'proq foyda olish imkoniga ega bo'lasiz. Ramazon oyida bizni o'quv markazimizda biznesni o'rganib, 30 ta millioner shogirdlarimiz qatorida bo'lishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz muxlis. Rossiyalik tergovchilar teraktda gumon qilinganlarning oilasini so'roq qilish uchun Tojikistonga keldi. Rossiyalik tergovchilar Krokus City Hall'dagi hujumga gumon qilingan 4 kishining oila a'zolarini so'roq qilish uchun Tojikistonga keldi. Ochiq izoh berishga vakolati bo'lmagan manbalarning aytishicha, Tojikiston xavfsizlik kuchlari oilalarini Vahdat va Xistor shaharlari hamda Rudagi viloyatidan poytaxt Dushanbega olib kelgan. Manbalarga ko'ra, Krokusdagi terakt bo'yicha Tojikistondagi tergov harakatlarining borishi davlat rahbari Imomali Rahmonalining shaxsiy nazorati ostida. Ma'lumot uchun Tojikiston prezidenti kecha Krokusdagi hujumni sharmandali va dahshatli voqea deb atagan va ota-onalarini farzandlari tarbiyasiga jiddiyroq e'tibor qaratishga chaqirgan. Eslatib o'tamiz, 24 mart kuni Moskvaning Basmani sudi Krokus ishi bo'yicha qo'lga olingan Dalerjon Mirzoyev, Saidakrami, Shamsiddin va Muhammad Sobir Fayzoyevni Tojikiston fuqarolari 22 maygacha hibsga qoldirilishga qaror qildi. Keyinchalik yana 3 kishi Aminjon Dilovar va Isroil Islomov ota va bolalar qurolli hujum uyushtirishga foydalanilgan avtomobilini sotishga gumonlanib hibsga olindi.